Kayotlar ko'p mayli. U bilan hatto dahshatli rasamaha ham hisoblashishiga to'g'ri keladi. Chunki ularning ikkisi ham o'laksaxo'rlikni yaxshi ko'rishadi. Demak, to'qnashuvning oldini olishni iloji bo'lmaydi. Ammo bo'rsiq bir vaqtni o'zida ikkita rasamahadan o'zini juda yaxshi himoya qila oladi. U toshlar orasiga yashirinadi va mudofaalanadi. Shunday ekan, rasamahalar uni tashqariga chiqara olmaydilar. Rasamahalar tez orada kurashni befoydaligini tushunishadi va chekinishadi.